Akalar, bizdan juda ham, juda ham ko'pchilik so'raydi, nimaga обзор ni kamaytirib qo'ydingiz degan akalarimiz uchun. Akalar, сиденья larimiz, hali reklama qilinmagan сиденья larimiz juda ham, juda ham ko'p. Mana bunaqa капитанский сиденья larimiz ham bor. Ko'rasizlar, atamanga chiqib keladi. Bittani bosib bo'ladi. Bittani bossanglar, полный память, massaj, обдув, подогрев. Ular сиденья ga nima наворот kerak bo'lsa, hammasi bor. Ko'rasizlar? Mana bunaqa rostakasm капитанский сиденья xohlasanglar, bularda 100 minglargacha bor. Беспроводный зарядка, atamakalar chiqib keladi, orqaga oldiga yuradi, 90 gradusga aylanadi. Xullas, сиденья lar просто ishlab olgan, akalar. Mana shu kolonkalargacha ham bor. Bizada hozir наличие da bir 500 xil variant сиденья biz bor desa ham bo'ladi. 500 xil. Chunki hammasini men обзор ini ololmayman. O'shanga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelsanglar bo'ladi. Сиденья lar serob, assortimentda, akalar, именно sizlar uchun. Hisobi kelganda, mana model bormi deganda, biz yo'qolib qolishimiz kerak emas. O'shani hisobiga ham, akalar, сиденья larni assortimentda tiqib tashlaganmiz. Faqat kelish kerak, tanlash kerak. Ko'p сиденья larimizni обзор qilmayapmiz. Vaqt bo'lmayapti, to'g'ri. Assortimentimiz ko'p, Allohga shukur. Kelaverasizlar, inshaalloh. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. Puli yetmagan joyda bo'lib bo'lib to'lashgan bor. O'zinglar сиденья ga замен qilsanglar, замен sizlarga ancha arzon tushadi. O'zbekistonda nimaiki mashina borki, hammasiga o'zimiz o'rnatib, garantiyalar bilan ishlatib beramiz. Kerak bo'lsa, bitta сиденья larimiz Xitoydan, boshqa joylardan arzon. Unga bemalol ayta olaman. Xitoydan arzon.